Navbatdagi misol daraja xossalari A guruh 1-1. Misolni ishlashdan avval minus darajani qisqacha qoidasini eslab olamiz. Demak, minus daraja qanday edi? Masalan, A taqsim B ni minus n-inch darajasi bizda B taqsim A ning n-inchisiga teng edi. Misol uchun 2 taqsim 3 ni minus 2-inchisi bizda 3 taqsim 2 ning kvadratı idi, yani şu son teskarisini şu dereceye müsbat kılıp aşıram edik. Nima uchun bunda edi? Kısaca kelib chiqish sababini ham qiziquvchilarga aytib o'tib ketamiz. Demak, sababi quyidagicha. Mana bu minus n ni yonida 0 bor desek xato gapirgan bo'lmaymiz. Va daraja ko'rsatkichlari ayrilganda anaroq qilib aytsak asoslari bir xil kasrlar bo'linganda daraja ko'rsatkichlari ayrilar edi. Biz shu ayrilgan narsani alohida surat makhrajli qilib yozdik. Bu qoida juda ham oddiy, buni kelib chiqish sababi menimcha hammaga tushunarli. Demak, mana bu narsa 1 ga teng bo'ladi bizda. Va mana bu narsa makhrajda qoladi. 1 taqsim bo'lganligi uchun bu narsaning bo'lish bo'ladi va bu narsaning teskarisiga 1 ko'paytiriladi. Natijada b taqsim a'ning n-inchisi, ya'ni b n-inchisi a n-inchisi kelib chiqadi. Ya'ni minus daraja teskari holatga kelar ekan. Demak, mana bu qoidamizni kelib chiqish sababi mana shunaqa ekan. Shunday tushunsak bo'lar ekan. Demak, misolimizga qaytamiz. Misolimiz endi juda ham oson bo'ladi. 2 taqsim 3 ni minus 1-inchisini hisoblash uchun demak, teskarisini birinchisi qilib ketaverar ekanmiz. 1 taqsim 2 ni minus 1-inchisi 2 taqsim 1 ning birinchisi bo'ladi. Va bu kasrlarni hisoblasak, 3 taqsim 2 minus 2 bo'ladi. Bu makhraj berib, minus 1 taqsim 2 degan javob chiqadi.